Assalomu alaykum, Comfort Zone Auto kanalining obunachilari. Do'stlar, mana sizlarga Captiva 5 o'zimizda ishlab chiqarilayotgan varianti bo'ladi. Hozir qisqacha obzorini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Sirasi salonga o'tiramiz, odam ko'payib ketmasdan. Keyless Go funksiyasi bor. Mashinani takko ochamiz. Xo'p, plastmassasi, abshivka ko'p qismi, qo'l qo'yadigan joy kovjadan ishlangan. Takovam xrom elementli. Pastlari ham plastmassada. Rullarimiz multimedia, mana sekin o'tiramiz. Multimedia cruise control bor. Bio multimedia mana kod displeyni boshqaradi. Displey ham anchagina kodda. Va bu yerda o'chirib yoqish, muzikani baland past qilish, oynalarni qizitish tugmalari mavjud. Tak, stabilizatsiyani o'chirish funksiyasi ham bor ekan, tugmasi ham bu ajoyib. Tak, tepasi plastmassa, yonlari mana bunaqa koja. Tak, xrom elementli qismlari ham juda ko'p, mashinaga ancha vidini ochib turibdi, salonni ichini albatta. Avtomat korobka, eko rejimi ham bor ekan, ajoyib. Va 12 volt va USB va Type-C portlar mavjud mashinamizda. Tak, avarenka ham yo'lda joylashgan, anchagina qulay. Ikkita yonida deflektorlar. Tabloyimiz kodda to'liq obzorda ko'rishingiz mumkin. Tak, barabarlari o'zgarishlar yo'q. Tak, parkovka sistemasi bor ekan. Elektronik qo'l tormoz, avto hold sistemasi, ikkita pasta kanek va mamit ustida koja, suni koja va kichkinagina bar mavjud. Ajoyib ko'rinishda mamitlari LED. Takoy mamlaqa LED va panorama tom bor bizda. Ajoyib ko'rinishda, ishlari ham kengina hozir. Yana video ko'rsatib boramiz. Kolonkalar bor, ikkita oldida va eshiklar yopilishi ham yengil. Tak, orqa qatorimizga kelsak, orqa qatorimizda o'sha plastmassa koja, plastmassa audio sistema. Orqalarimiz unaqa tor emas. Zaryadlash qismi bor, pastida deflektorlar, signallarimiz sun'iy charm qoplangan, ajoyib. Va yana aytib o'taman, panorama tom bor. Orqa qatorimizda nima bizani ko'ziga tashlantiradi? Tak, Jabra bor tepasida. Uchinchi stop chirog'i, ikkita stop chiroqlari, vashi boshqacha ko'rinishda mashina. Zadniy vid kamerasi bor bizda. Ikkita zadniy chiroqlar va поворотниклар o'rnatilib ketilgan. Ko'rasizlar, orqani bitta qaranglar. Mashina eski Captiva'ga qaraganda ancha-muncha o'zgargan, oynalarini, shakllari ham Captiva Premier pozitsiyasi hisoblanadi bu. Salonni ichini ko'ringlar, bitta. Tak, ichini bitta ochib ko'rsataman. Qo'l yordamida ochiladi. Elektronik emas va bu yerda plastmassa qo'l yopish uchun ruchkalari bor. Tak, 3 qatorli sidenya bor mashinamizda. Uchalasi ham suniy charmdan qoplangan. 3 qator bor bo'lganda yukxonamiz shu darajaga keladi va buni ichida mashinaning o'zini kerakli narsalari bo'ladi va mana bu yerda LED chirog'i bilan, yordamchi chiroqlari bilan juda ham kichkina, agar yotqizsangiz anchagina joy ortib qoladi va mashinani lekin yopamiz. Bu yopildi ana. Premier pozitsiya Captiva bo'ladi. Obzoringizda qisqacha obzor.